hurmatli professor o'qituvchilar. Bugungi kunda institutimizda yoshlarga ta'lim berib, sadoqat va fidoilik ila faoliyat yuritayotgan barcha pedagog xodimlarni 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan o'zim va institut rahbariyati nomidan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Xalqimizda har ishning bir ustasi bor, har ustaning bir ustozi bor degan turmano maqol bejizga tez-tez tilga olinmaydi. Albatta, dunyo yaratilibdiki, azaldan odamzod bir-biriga ustoz va shogird bo'lib kelmoqda. Jamiyatning bugungi va kelajagi uning ma'naviy va ma'rifiy ma'naviy salohiyati ta'lim tizimining qay darajada rivojlanganligi bilan belgilanadi. Ta'lim tarbiya tizimidagi islohotlarning muvaffaqiyati ko'p jihatdan o'qituvchi va murabbiylarga bog'liq. Ta'kidlash joizki, inson uchun hayoti davomida odob-axloq va kasb-hunar o'rgatadigan, yo'l-yurg ko'rsatadigan misol bir chiroq ustozning borligi juda ham muhim. Bugungi kunda oliy ta'lim tizimini yangi sifat bosqichiga ko'tarish, sohadagi mavjud muammolarni bartaraf etish, oliygohlarimizni ta'lim va fanining yirik markazlariga aylantirish bo'yicha boshlangan katta ishlarimiz jadal davom etmoqda. Biz bugun zamonaviy bilim va kasb-hunarlar, xorijiy tillarni puxta egallab, katta umid va ishonch bilan hayotga qadam qo'yayotgan, ertangi kunimizning hal qiluvchi kuchi bo'lgan ming-minglab farzandlarimiz kamolida o'qituvchi va murabbiylarimizning beqiyos hissasi borligini yaxshi bilamiz va sizlarning bu ulug' xizmatingizni yuksak qadrlaymiz. Biz o'ylaymizki, siz mehnatkash ustozlar bundan keyin ham bundan-da yuqori pog'onalarni zabt etishlaringizga va vatanimiz ravnaqi uchun munosib shogirdlarni yetishtirib chiqarishlaringizga ishonamiz. Sizdek mehnatkash, fidoyi ustozlar borligidan faxrlanamiz. Muhtaram ustozlar, aziz professor o'qituvchilar, fursatdan foydalanib yana bir marta o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan sizlarni chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Sizlarga oilaviy baxt, tinchlik, xotirjamlik va sihat-salomatlik tilayman. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun.